Data ta'lim stansiyasi Xorazm viloyatidagi dasturlashga ixtisoslashgan eng katta xususiy o'quv markazi. Stansiyamizda dasturlash yo'nalishi bo'yicha, media yo'nalishi bo'yicha va moliyaviy boshqaruv yo'nalishi bo'yicha kurslar mavjud. O'zingizga mos kursni tanlab, unda o'qishni boshlash uchun sizdan kompyuter yoki boshlang'ich bilim talab etilmaydi. Chunki bizning kurslarimiz noldan boshlab o'qishga qaratilgan va har bir o'quvchiga kompyuter beriladi. Va eng asosiysi, sizni 3 yildan 20 yilgacha tajribaga ega ustozlar o'qitadi. Bizdagi bandlik bo'limi yordamida o'quvchilarimiz o'zlariga mos ish joylarini topishlari mumkin. Stansiyamizni bitirib chiqqan o'quvchilar esa hozirgi kunda mana shu kompaniyalarda ishlab kelishmoqda. Xo'sh, data ta'lim stansiyasining asosiy maqsadi nimada? Maqsadimiz O'zbekiston yoshlarining dunyoqarashini yanada kengaytirish va ularni global darajadagi mutaxassis qilib tayyorlashdir. Va shuning uchun ham biz datani yoshlar hayotidagi muhim stansiya deb hisoblaymiz.